Devam etmemiz. Tezlikni aşırmazdan yol hareket qoidalariga rioya qilish kerak deya bot-bot takrorlanadi. Bu nafaqat haydovchi, balki yo'lovchilarning xavfsizligi uchun ham o'ta muhimdir. Qoidalarga bepisandlik bilan qarash esa ko'ngilsiz voqea bilan yakunlanishi mumkin. Shunday bo'ldi ham. Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida haydovchi tungi vaqtda yo'l chetida ketayotgan 5 nafar fuqaroni urib yubordi. Baxtsiz hodisa sabab ularning 2 nafari halok bo'lgan. Sizin hafsizliğiniz, aileyiz ve cemiyetimiz için zarur. Şimdi demek ki başka tekrarlanmasın. Haydovchini harakat vaqtida yo'l qoidalariga amal qilgan holda avtomobil boshqarishga chorlagan. Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida har qanday ob-havoda xizmat olib boradigan yo'l harakati xavfsizligi xodimlari kunni tunga, tunni esa kunga ulab xizmat olib boradilar. Maqsad esa harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash va qoidabuzar haydovchilarga o'z vaqtida chora ko'rishdir. Dang'ara tumanida maxsus red tadbiri davomida Vayder rusumli trans vositasini tekshirish uchun to'xtatganimda trans vositasini me'yoriy hujjatlari yo'qligi sababli vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga olib kirib qo'yildi. Lekin ming afsuski guruch kurmaksiz bo'lmaydi deganlardek, madaniyatli haydovchilar orasida qoidalarini mensimaydigan haydovchilar ham uchrab turadi. Ularning qoidabuzarliklari esa turli ko'ngilsizliklar bilan yakun topishi achinarli. Natijada haydovchi yetib olgandan keyin qo'shaldi yo'qotib daraxtga urilib to'xtagan. Yo'l chetida pachoqlangan va oldida qon izlari bilan daraxtlarga urilib to'xtagan transport vositasini boshqarib kelgan 1997-yilda tug'ilgan haydovchilik guvohnomasini olganiga endigina 2 yil bo'lgan. Hali yetarli darajada malakaga ega bo'lmagan haydovchining tajribasizligi, qolaversa harakat vaqtida e'tiborsizligi sabab Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Biz esa dastlabki xulosaga quloq tutdik. Kobil transport vositasi yo'lning o'ng tomonida bir yo'nalishda turgan 5 nafar piyodani urib yuboradi. Natijada 2 nafar fuqaro tan jarohat olib voqea joyida vafot etadi. 3 nafar fuqaro esa tan jarohat olib shifoxonaga yotqiziriladi. Hozirda qadar dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. O'ylaymizki, 5 nafar fuqarodan 2 nafarining o'limiga, 3 nafarining turli darajada tan jarohati olishiga sababchi bo'lgan haydovchining holati boshqalarga dars bo'ladi. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.